Sajdada qanday duo qilamiz? Duo qilib so'rasak, qaysi namozlarda so'raymiz? Sajda paytida ichimizda duo qilamizmi yoki pishirlabmi? Ustoz, shuni tushuntirib bering. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Sajdada o'zi umumiy kelgan duo qilish demasda aqrabu ma yakunu al-abdu min robbihi va huwa sajid. Bandani eng Allohga yaqin vaqti sajda qilgan payti bo'ladi. Ya'ni sizlar o'shanda duo qilishlaring juda ham o'rinli joy. Aksiru fiha min ad-duo. Unda duoni ko'p qilinglar deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shu bilan sajdada duo qilish, ya'ni o'rinlardan sajda ham. Bu farz va naflda hammasida umumiy. Lekin ko'proq nafl namozlarida, chunki nafl namozlari erkin o'zingizning qo'lingizda bo'ladi. Xohlagansiz duo qilaverasiz. Farz namozlarda bo'layotgan bo'lsa, jamoat bilan o'qilinadi. Odatda jamoat namozi bo'lgandan keyin unda ko'p duo qilishga imkon bo'lmaydi. Lekin duo qilsa, masalan, bo'laveradi. Bu chunki dalil umumiy kelgan. Farz va nafl hammasida dalil umumiy kelgan. Qanday qilib duo qilinadi deganda, pichirlab duo qilamanmi? Ay, duo o'sha til bilan xuddi duo qilyapti deydigan. Urf bo'yicha duo qildi deb nima aytamiz masalan? O'sha duo qilishda og'iz bilan duo qilinsa, duo qildi degan narsa bo'ladi. Ya'ni qalbdan masalan so'rasa bo'ladimi desa, vallohu alam bu narsada ish kengroq, ya'ni qalbdan so'rasa masalan, sajdaga bosh qo'ygan holatda tili pichirlamay qalbidan so'rasa Allohdan, bu ham so'ragan bo'ladi, chunki qalbini Alloh biladi, bu inson ichidan Allohga gapirayotgan bo'ladi. Lekin tasbihlarni til bilan aytish kerak. Subhan robbiyal a'la deganda ichida subhan robbiyal a'lani ko'nglidan o'tkizsa, subhan robbiyal a'la degani emas bu. Yoki Qur'on tilovati masalan. Ya'ni Qur'on o'qiganda ham ba'zi odamlar qarasangiz namozda jim o'tiradi, u qiroat qilayotgan bo'ladi. Til qimillamayapti. Lekin ko'ngilda o'qiyapti. Alhamdulillah robbil alamin, arrohmanir rohim, maliki yawmiddin. Ko'ngilda o'tiyapti. Bu qiroat bo'lmaydi bu. Ana shunga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Ya'ni qiroat til aylanish kerak. Va tasbihlarda ham subhan robbiyal azim, subhan robbiyal a'la til aylanish kerak bu narsa. Zikrlar til bilan ham bo'ladi, qalb bilan ham bo'ladi. Hammasi namozning ibodati bu. Va duo ham xuddi shunday. Afzali shu. Lekin ichida ko'ngildan o'tkizsa-chi desa, bunda vallohu alam duoni ishi kengroq. Chunki bu o'zi asli nafl narsa, asli qo'shimcha narsa bu. Ya'ni ko'ngildan o'tkizib duo qilsa, vallohu alam bu narsada ish kengroq. Lekin afzali til bilan qilish bu bir. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duolari bilan duo qilish, Rasulullohning duolari bilan, ma'sur duolar bilan. Chunki biz duoning xislatlarini agar o'rgansak, buni guvohi bo'lamizki, Allohni eng tanigan kishi Rasululloh bo'ladilar. Alloh taolodan so'raganda Rasululloh so'raganday so'ra olmaymiz baribir. Chunki biz so'rash kalitlarini bilmaymiz. Rasululloh qilgan ishni qilsak, joyidan borgan bo'lamiz. Ijobat bo'lishiga yaqin bo'ladi. Ibodat tomoni ham va so'rash tomoni ham, ya'ni aynan o'sha joyiga oborilgan bo'ladi. Rasulullohning duolari bilan duo qilish eng afzali va avlosi bo'ladi va yana ko'proq nafl namozlarda duo qilish. Chunki farz namozlarida o'z jamoat bilan o'qilinadi, unda duo qilishga fursat qolmaydi, lekin qilsa bo'lmaydi deya olmaymiz. Chunki dalil mutlaq kelgan, farz va nafl hammasida mutlaq kelganligi uchun. Allohu a'lam.